Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan bir partiya qo'ylarimizni chiqaramiz, qadrli obunachilar. Videomizga like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Bugungi sana 3-iyun, haftaning seshanba kuni, barchalaringizga muborak bo'lsin. Bir partiya bunaqa sariqlardan, zotga boqadiganlardan, so'raganlarga zo'rlardan kelgan 8 bosh bir partiya, qadrli obunachilar. Ko'rib turibsizlar. Bu yerda qo'ylarimiz 3 ta kattasi bor, 5 tasi kichkinaroq, 3 ta sal yirikrog'i bor. 5 tasi kichkinaroq, ko'ryapsizlar. Hammasini zotga boqadigan. Bular narxi, kattalarning narxi 3 milliondan kam bor. Kichkinalar narxini 26 dan. Mana shularni 2 600 dan kamini qilib beraveramiz. Futbol ustalarim chiroyli qilib yo'lda qilib beramiz. Ko'rib turibsizlar. Zo'rlardan kelgan. Akalar, mana shu hammasini o'g'onga. Quyi suyug'ini o'g'onga. Xo'sh, 2 600 dan bir yerga dastavka qilib beraveramiz. Vodiy bo'ylab Toshkent, Samarqandgacha ketaveradi. Obunachilar, ko'ryapsizlar, yirtir simjun hammasi. Manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha O'qituvchilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idan video syomka qilyapmiz. Hammasi qo'chqor, bari qo'chqor. Nomerlarimiz 93 697 63 63. Telefon raqamiga telefon qilaverasizlar. Hammasi mana dumbalari, razrezlari bor. Betlari ham tiniq mana. Telefon qilaverasizlar. Ha, judachi baqa o'tish. Ko'rib turibsizlar, orqalari ham kelishgan, quloqlari ham shalpon quloq. Yurgizchi baqa davay. Juda. Like bosib shunaqa zotli qo'chqorlar olaman deganlarga tashlab qo'yasizlar, jo'natib qo'yasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.